Assalomu alaykum, Diyorbek Uz kanalining obunachilari, YouTube chorva ishqibozlar. Hurmatli tomoshabinlar, inshaalloh bugun ikkita российский munojlarimiz keldi. Sizlarga qo'ldan kelgancha yoritib video обзор ni qilib beraveramiz, akalar. Xudo xohlasa, ikki bosh toza российский munojlarimiz keldi mana. O'ta sifatli ko'chat. Yedishtilar, o'ta zo'r munojlarimiz keldi sizlarga. Yoritib videoni обзор qilib beraveramiz, akalar. Mana shunaqa like bosib qo'ying, aka. Ko'pchilik ko'ryapti, like bosmayapti. Likelar bosib, kommentariy izohlarni qoldiraverasizlar. Xudo xohlasa, biz videoni boshlayveramiz. Bugun, akalar, hafta kuniga shanba, 2026-yil 7-mart. Kelayotgan 8-mart ayollar bayrami bilan hamma ayollarni tabriklaymiz. Xudo xohlasa, biz videorolikni boshlayveramiz. Inshaalloh o'ta ko'chatlardan kelib qoldi, akalar. Российский o'ta toza gullardi mana. Коробка lar to'rtburchak. O'ta original sifatlilardi. Ko'rib bitta bahon berib qo'yishlar, aka. Ostilari oq yelin, so'skalari uzunlar, aka, ukalar. Donasi o'ta zo'r mollar. Ranglari ham o'ta kelib qo'ygan, kalalari chiroyli. Hamma yo'qlari o'ta zo'rlardan, aka, ukalar. Xudo xohlasa, ostilari ham o'ta zo'r. Chuch. Jonivor. Bizdagilar oq yelin, so'skalari uzun uzun mollar bo'ladi, xudo xohlasa. Ishonarli, sut yoraveradigan mollar bular. Ko'rib bitta bahon berib, like bosib qo'yinglar, akalar. Like esdan chiqmasin. Xudo xohlasa, molni o'ta udorlardan so'raganlarga российский ni gullarda mana, akalar. Oqimiz ham o'ta chiroyli. Ranglari ham o'ta kelib qo'ygan, chiroylilarda. Коробка lar to'rtburchak mana. Xudo xohlasa, aka ukalar, bularni bo'ylari oldi 1.10, orqasi 1.15 chiqyapti. Ikkovi ham tengqur. Xudo xohlasa, katta fermadan chiqqan bular, ishonarli. Kelib ko'rib, masalan, olaverasizlar, akalar. Lokatsiyada ish beraveramiz. Xudo xohlasa, o'ta originallardan mol. Российский lardagilar originallarni so'raganlarga mana o'ta ko'chatchalar. Bo'ylari, akalar, oldi 1.10 chiqyapti, orqasi 1.15, yana bir aytib ketaveramiz. Endi onlayn musofirdan savdo qiladiganlar bo'lishi mumkin. Onlayn savdo qiladiganlar bo'lishi mumkin, akalar. Ko'rib bitta bahon beraverasizlar. Kalalarni ham sizlarga ko'rsatib beraveramiz, qo'ldan kelgancha yoritib. O'ta molni российский ni gullardan, katta fermadan chiqqan bular. Onalari o'ta katta mol. Ishonarli, suti yoraveradigan mollar bo'ladi bular, akalar, inshaalloh. Xudo xohlasa, narxlarni ham o'ta bomba qilamiz bugun. Xudo xohlasa, ancha-ancha o'zi video qo'ymay turgandik. Endi mana shular kelib qoladi, bir sizlarga video qo'yib beray turaman. Xudo xohlasa, molni o'ta go'zallardi. Akalar, narxlarni o'ta bomba friz qilamiz. Musofirdagi akalar telefon qilaverasizlar, sizlar uchun narxlari o'ta yengil. Mana коробка lari to'rtburchak, ko'rishlaring mumkin mana. Oyoqlari ham kelgan, stakan tuyoq, o'ta gullaridan molni. Bitta molni sifatlar bizda bo'ladi, akalar. Xudo xohlasa, hamma yog'iga garantiyalar bor. Yedishtilari qoniga, joniga ko'rib bahon beraverasizlar. Like bosib, kommentariy izohlarni qoldiraveringlar, akalar. Xudo xohlasa, narxlarni, akalar, 41 million so'm ozgina ayrim qilib beramiz. Доставка si vodiy bo'ylab. O'zimiz olib borib eltib beramiz. 41 million so'm narx so'ralyapti, akalar. Albatta yana ozgina ayrim qilib beramiz. Telefon qilaverasizlar. Telefon ekrandagi nomerlarga telefon qilaveringlar. Xudo xohlasa, narxni o'ta bomba qilamiz. 41 million so'm ozgina ayrim bor. Yana ostilarni ko'rsatib beray, akalar. Endi jonivor. Ostilar oq yelin. So'skalar to'rttalikda, akalar. Xudo xohlasa, mollarni hamma yo'q garantiyalar bor. Ishonarli, toza qonli российский mollar. Xudo xohlasa, akalar, kasalliklarga emlamalari qilingan. Inshaalloh borib boqaverasizlar, kasal yuqmaydi. 41 million so'm ozgina ayri bor. Kalalar o'ta chiroyli mana. Российский o'rnajini ishqibozlarga mana. Xudo xohlasa, akalar, yana video qo'yamiz. Kanalga obuna bo'lib, likelar bosib turgan bo'lsangiz, rahmat. Xudo xohlasa, yana mollarni video qilamiz. Hamma chorvasiga omad. Alloh baraka bersin hammaga. O'tkazgan vaqtlaringga rozi bo'lasizlar, xudo xohlasa. Ishqibozlar aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlar ekranda. Gazini bosinglar.